mezilik. Sel durup 9'luk. O yok 10'luk kavap yeymen. O çidiyamıdım. Oval birzlik yep durayçu. Kavap? Yönü sen bu. Aslında bir hep olgan da, yani görüşüp kaldık. Qaraganda işkimiz yaxshi dostlardan o'xshaymiz. Sen dostum emas, sen şadlıq qoruqimizning düşməni. Ha? Biz rast yaxshi do'st. Bo'lmasa meni qanday taniydi? Bu gaping o'rinliqda qiladi. Biz rast yaxshi do'st. Bo'lmasa meni qanday taniysan? Dinozavr polvon, menga seni ko'rgan zaman aytishimni degan. Sen to'xtab tur ha. Men dinozavr polvonga deb qo'yay. Sana hozirlik kavap ekilib berdi. Can kavapdan muhim. Tez qachay. Xo'jayin yengishning purg'i nima degan sesiq birovni puraverib zaharlanadigan bo'ldi. Bu degan taqdir. Har qatimliq tomoq yeyish biz uchun bir sinoqda. Kavapning mezilik purg'i. Kavap. Purmay, endi purmay. Ne degan mezilik? Hamoqat! Kavap! Sen bayağı acayip kavap yap kettin-ku. Xo'jayin, shadliq qo'riqidagi toshqonlar dalada kavap yeb o'tibdi. Yana bir ishlar deysan bo'ladimi? Tezda. Siz uzun turib qolgan go'sht yeyishga amroq. Biz bo'lsak uzun turib qolmagan go'sht yeyishga, bo'libmi kavap yeyishga bek amroq. Go'shtim uzun turib qolgan qamag'an deb ayirib ketganini yemisang yo'qol. Berib kavapingni ye. Senlarni ko'zim ko'msin tez yo'qilish. Ma'qul xo'jayin. Uzun turib qolgan go'sht, purab qolgan go'sht yeyishga amroq deb ketganini. Go'sht degan purab qolgan seri mezilik yeyishlik bo'ladi-da. Nima degan mezilik? Kavapning mezilik purqi xiyoliy tuyg'u paydo qiladi. Mana bu kavapning sehri kuchi. Men borman, meni tashlab qo'ymanglar. Sen diq ketmagan miyding? Bo'ysan kavap ekaganda nega ketgan eding? Behi polvonkan bu. Men seni izlayotgan. Qara, ikki do'stimni boshlab keldim. Bulbul, sen nimish qora kiyim kiyib olding? Men bersi mening g'aybitimni qilib etibdi. Sinchilab qarasam behigan. Asli bulbul emas, yangi mehmonkanda. To'xtab turinglar, men berib dinozavr polvonqiday. Ay, demasangmi bo'ladi? Biz dinozavr polvon bilan ko'rishib bo'ldik. Sizlar ko'rishganinglar bilan men texi demidim-da. Amal yo'q. O ashundoq. Qachayli. Dinozavr chaq keldi. Hamoqat qo'yib. Meni tashlab qochqichi bo'lmanglar. Hargiz aldanmayman. Avval bizni qo'yib. Billa qachayli. Bu gaping bo'ladi. Meni aldandek bo'ldingmi? Aldığanqa qo'yaman. Dinozavr polvon o mening do'stim. Hamoqat yo'q. Seni ya taklif qilmasak nima deb kelding? Dinozavr chaq seni ko'rsamda qo'yim tutib qoladi. Adivingni bergim keladi. Ular nimish qo'rishidi? Qanikilar, urushmanglar, men berib o't qo'shqiday. Ular eski bir nimalar. Boshqa chaqirib kelmasangmi, men ulardan qo'rqib qolmayman. Amsa uni chaqirmaysan, u yordamlashay.
Qarğanda sen rost eskikensen daraxtni qumurib etding. Nima degansizsiz? Tez bo'l, endi sen chiq. Tangriga shukr. Bir sen nima qilyapsan? Men daraxtga yomishib chiqib soxta bulbulni tutdim-man. Umi eski. Sen yomishib chiqqıcha u uchib ketdi. Bo'lmaydi, men uni tutdim-man. Umi eskikan. Bo'ladi. Bir chet turib tur, men tutay. Bo'ldi qala. Dinozavrchaq meni urmasa, sening urug'ing kelyapti. Dinozavurchaq nega ketdi? Dinozavurchaq nochi bo'lsa kela. Dinozavr polvon. Birsi orqangdan urg'ili keldi. Qara. Sen yolg'on aytibsan. Sen do'stim emaskansan. Yolg'on aytibsan. O'g'lima, u qichib ketdi. O meni aldabdi. Chiqa, aldamchi, tez chiq. Nima degan mezlik, a? Chiqinglar, keldinglarmi? Bek o'xshidi. Qovib yemsa. Nochi bo'lsang kela. Bek o'xshabdi. Yemsizlar. Kavab nima degan mezlik? Kavab yeymiz. Erkek qo'yning kavobi, shadliq qo'riqining kavobi. Qovib pishdi. Qovib qo'ydi. Men uttirdim, so'ng qovib. Uttirdingmi, ha?